Eshitmayapsiz, oyi? Eshit gaplarimni, menga qarshi chiqma. Ozgina suv qo'shaylik. Yo'q, qo'shmaymiz, oyi, qo'shmaymiz. Jon qizim, dadangga rahming kelsin. Axir ozgina qo'shsak hech narsa qilmaydi. Dadangni operatsiyasi uchun qarz so'radim, ko'rding, hech kim bergan yo'q-ku. Oyi. Qiynalib ketdilar dadang. Xo'p, oyi, lekin oqlikka xiyonat qilib bo'lmaydi. Nega unaqasiz? Oqlikka xiyonat, iymonga xiyonat deyishadi. Jon oyijon, shu fikringizdan qayting. Shu gunohga botmaylik. Axir bunaqa halollik bilan qachon dadangni operatsiyasiga pul yig'amiz? Sutimiz shirin-ku. Yarmiga suv qo'shsak hech kim sezmaydi. Menga ishon, qizim. Sezmaydi? Oyijon, Xudo ko'rib turibdi-ku. Xudodan qochib qayoqqa bekinamiz? Shuni ayting menga. Oyijon, shu paytgacha shu gunohni qilmadik. Bundan keyin ham qilmaylik. Xo'p, deng.